bo'lgan. Yurtim desam dilginam xandon bo'lgani bo'lgan. Chamanimning chiroyi gün oftobi guloyi, Yuragimning bir joyi rayhon bo'lgani bo'lgan. qadr topdi-ku qadrim, havoga to'ldi bag'rim. Istiqlol bergan davrim, davron bo'lgani bo'lgan, davron bo'lgani bo'lgan. Ortda qoldi ne g'ovlar, sinovlar. Shashtim ko'rib birovlar, hayron bo'lgani bo'lgan. Havoda tek turgaylar, chechakka to'shirgaylar, gulni ko'rgan to'rg'aylar, xushhol bo'lgani bo'lgan. Dalalashib, qirlashib, boshni qo'yib sirlashib, Jo'shqin soylar birlashib, ummon bo'lgani bo'lgan. Qadr topdi-ku qadrim, havoga to'ldi. Mana bu ko'pkarlarda beriladigan mana Bonazar akamizning ehsonotlarini Alloh ilohiy dargohida maqbul aylab, Alloh Turdi Murodjonning iqbolini toli ildizga aziz qilgan, xonadonlarini obod qilgan, ikki dunyoning saodatini naziri biroz aylagin. Mana shu yerda kelib xizmatda turganlarga ham olgan xizmatlarini ibodat o'rniga savobga vosilalab ikki dunyo sog'lik. Polvonlarga ham kuch-quvvat bersin. Alloh taolo yaxshi o'tkazib, sog' salomat, chiroyli o'tkazishni Alloh o'zi nasib ro'z aylasin. Vasallohu xayru xalqi Muhammad va alihi vasallam. To'ygunasi hammasi to'ylarga ketkazsin Alloh. Hammalarimiz bariz ko'pkariga. Hayda. Halol olsin. Mana shu polvonlarning hammasiga mana zot qo'ygan. Endi bir ajoyib o'tkazishimiz kerak, chunki elimizda bugungi kun mana shunday bir yaxshi bayramiga munosib bo'lyapti. Alloh taolo mana bu chiqargan zotlarini, ehsonotlarini va shunga xayrixoh bo'lgan, xizmatda bo'lganlarga ham Alloh ikki dunyo saodatini nasib ro'z aylasin. Alloh taolo hammani topgan o'sha to'ylarga ketsin. Mana shu farzandlari Turdi Murodjonni ham Alloh iqbolini, tolini ildizga aziz qilsin. Hamisha Alloh hifz himoyatda saqlab, polvonlarga ham Alloh taolo mana shu chopag'onlarga kuch-quvvat bersin. Endi bir ommatan duo qilamiz muhtaram azizlar. Amin. Alloh subhanahu va taolo bugungi mana shu elimizda bo'ladigan ko'pkarlarni chiroyli o'tkazaylik. Alloh taolo o'tganlarni g'oriq rahmat, dohili jannat aylasin. Alloh hammamiz bilan chiroyli tomosha qilib, shunga xayrixoh bo'lgan, ehson qilgan, xizmat qilganlarni Alloh barchalarini Alloh o'zi xonadonlarini obod qilgin. Bonazar akamiz ham bugungi mana bu bo'ladigan to'ylar, aqiqa va Alloh taolo beradigan ko'pkarlarni ilohiy dargohida maqbul aylasin. Hamisha hammani shu topgan to'ylarga ketsin. Bonazar akamiz bosh to'ydan chiqmasin. Farzandlarini Alloh huzur halovatini ko'rib, yangamiz bilan qo'sha qarib baxtli saodatli yashashda Alloh o'zi yor madadkor bo'lsin. Alloh hammani mana shu chiroyli o'tkazib, bugungi kun beriladigan bu ehsonotlarga hammani Alloh taolo topgani mana shunday yaxshi kunlarga, ko'pkarlarga, to'ylarga ketsin. Alloh hammalaringizni hifz himoyatda saqlasin. Va sallallohu xayru xalqihi Muhammad va alihi va ashabihi ajmain. Allohu akbar. Yaşa. Eshon bu yoqqa qaraydilar. Yaşarım. Hiç çıkmasam baba yakın. Assalomu alaykum. Uzoq yaqin kelgan mehmonlar, birodarlar. Mana Bonazarjon bugun sizni bizga bir niyat qilgan kunga yetkazib turibdi. Alloh shu Bonazarjonni, farzandlarini, nevaralarini hammasini Parvardigor umriga, rizqiga, kasbiga, kishtikorlariga Parvardigor baraka bersin. Dunyomiz tinch bo'lsin, mo'l-ko'lchilik bo'lsin, ovodanchilik bo'lsin. Xudoydan yurtimiz tinch bo'lib, yurtboshimizda olib borayotgan ishlarni Alloh taolo barakasini bersin. Shu safarda yurgan farzandlarni Alloh safarlarini bexatar qilsin, bemorlarga shifo bersin, bedavlatlarga davlat bersin. Befarzandlarga Alloh farzand nasib qilsin. Xudoydan
Şu aqiqa bo'lgan nevaramizni Parvardigor umrini uzun qilsin, rizqini butun qilsin. Kelajakda bir ota-onasiga, xalqiga xizmat qiladigan bilimli, aqlli, qori yigitlar bo'lib yetishni Parvardigor o'z nasib ro'zaga aylagan bo'lsin. Cho'g'anjalar sizlarni ham hammangi yigit firin qo'llasin. Eson-omon chiroyli xursand bo'lib, Bo'g'onazar buvoni maqtab, uyingga hammang xursand bo'lib boringlar. Shu Bo'g'onazarjonda farzandlarini, oilalarini hammasini doim topganlari qo'shalab to'ylarga ketaversin. To'ylariga ulashib ketaversin. Shu Bo'g'onazarjon nasib bo'lsa bu nevaralarni yana chivaralar ko'rsin, izidan nevara chivarali bo'lib nasib bo'lsa bularni uylanish to'ylariga ham hammamiz to'rkiz tuyon o'ynab kulib boraylik. Bo'g'onazarjonga hammamiz xursand bo'lib birday to'yga keling, to'yga ulashaversin. Amin. Allohu akbar. Endi akkoy o'tib bermadi, akkoy bekor. Endi muhtaram azizlar, mana shu aka-akamiz Alloh taolo bugun mana raislik qiladi. Endi halol qilib olasizlar. Men endi mana G'uzorda, Qo'shqa boshqa joylardan ham polvonlar kelgan, umid bilan kelgan, mana otlar minib turibdi. Nasib bo'lsa hammaga kuch-quvvat bersin, xursandchilik bilan chiroyli o'tkazaylik. Alloh bularga kuch-quvvat bersin. Polvonlarni ham Alloh hifz himoyatda saqlasin. Rais bo'lamizni ham mana shu yerga Alloh taolo o'zi chiroyli ovozlar berib, sog' salomatlikda tugatmoqlikda hammamizga nasib ro'zar. Innallohu sami Allohu akbar. Oilalar, assalomu alaykum. Cho'g'anlar, chiroyligini choping. Janjal qilsangiz, janjal qilib olishsangiz, ko'pkarini to'xtataman. Mendan xafa bo'lmanglar. Men otdan yer chopganim yo'q. Bir duoga qilyapman oilalar. Chiroyligini chopib, borini baham ko'ringlar. Hammaga sog'lik, farzandingga farzand bersin, davlatingga davlat bersin. Hammangda boqalaring cho'g'an bo'lsin. Sog' bo'ynar, salomat bo'ynar. Akvoyda aytganini qilasang o'g'aylar. Mana shu yigit bekovi nima desa degan o'tadi amalga. Assalomu alaykum. Endi bunda palvonlar, bekachi tushadi. O'zbegimning cho'g'anlari. Mana shunday to'y yaxshi narsa. Bir yigit niyat qilib keldi shu bugun. Baraka bir duo berasiz, nasib bo'lsa farzandlari boqqan. O'g'il bersin, men ham uloq beraman deyapti. Shu qo'yga bir duo bering. Amin. Alloh taolo men Ravshanjonga Qo'chqarda o'g'il bersin, niyat qilibdi ekan. Nasib bo'lsa mana shunday katta ko'pkari qilib beraman deyapti. Alloh taolo Ravshanjonga ham Alloh o'zi xazina g'oyibidan yaxshi salohiyatli o'g'il farzand bersin. Topgan to'ylarga kelsa, hammani shunday yaxshi kunlar bardavom aylasin. Allohu akbar. Hammangizni Alloh taolo chiroyli o'tkazaylik. Rahmat sizlarga. Assalomu alaykum otozlar va Suriya degan muxlislar. Mana bugun Bo'g'onazar akani niyat qilib duoga mani yashta qilib beryapti. Qo'lingga chopasan, bilaging solib ko'rma. Keyin ko'ramiz keyinroq. Traktorda haydang. Hakamto'ya traktorda haydang. Qo'shni. Akkijon, bir to'xtang. Shu Qo'lga chopasan qara. To'y egasi nomidan bir chopan 100 ming so'm bor. Yakka qilib ayra olasan. Ro'zmuratga Qo'chqarda nevara o'g'il bersin. Hozir aytadi. Aytavering. Mayli. Duo bering. Amin. Alloh taolo Ro'zmurat akamizga Qo'chqarda o'g'illar bersin. Nasib bo'lsa topgan to'yga kelsin. Yaxshi niyat qildi ekan. Nasib bo'lsa shu nevaralariga Alloh taolo ko'pkari qilib berib, Alloh yaxshi o'g'il farzand bersin. Allohu akbar. Tuya, ho'kiz. Toy tashlasin. Yakka qolasan. To'y egasidan bir chopan 100 ming so'm puli bor. Rais bu. Bir duo beraman. Vallahi. Yakka qolasan. Yakka qolasan. Qo'yaver. Bo'ldi halol. Hakamga ham qo'ying traktor. Assalomu alaykum hurmatli ko'pkar muxlislari, otozlar, muxlislar. Bugun G'uzor Qorqumli qishlog'idan Bo'g'onazar buva nevarasiga aqiqa to'yi munosabati bilan yengilroq ko'pkar beryapti.
Nurbek Media, assalomu alaykum. Nurbek, yaxshimisiz? Holiz yaxshimi? To'yiga aslan aytilgan bir chopon 100 ming so'm puldi. Halqoboddan Shahzod Cho'g'in oti. Halqoboddan Anka qayer. Halqoboddan Anka erkak to'g'ri bilan. Mana kim edi mana o'tiradi, palon qochib ketdi ekan. Mana chiptani. Chiptani ham odam bo'lmasa. Bo'ldi endi. Soatini beradi, qani. Men chiptani yirtibdi endi. Ben hayda. Rahmat. Bo'ladi, aytishadi. Parda tayla, parda. Taylang. Murodilla palvon yo'q. Taylang. Bu yengilroq ko'kka bilan unaqa katta palvonlar ko'p kelgani yo'q. Taylang, takan tashlang. Ya, tashlavormaydi. Undan bugun qilib rahmat. Hayla takani. Hayda, Ulug'bek amakisining nomidan 1 gilam 100 ming so'm puli bor. Yerdan olgani yo'q. Hayda, yakkalaysan. Ulug'bek amakisidan 1 gilam 100 ming so'm puli bor. Ket. Haydor, yoningda ot bor, haydor. Bo'ldi halol. Traktor orqasini ildirmang-da. Cho'zasan deb qiziqtiruvga. Taka yerdami, taka? Yerga. Traktor bordi. Keladi, ovqat kelyapti. Yo'ldan aytsa nima hozir boqamizda. Ana videoga ham tushmay aytdim, quyoshga qolaman. Nima? Otabek bobosidan 1 ton 100 ming so'm puldi, Qoluvdardan. Ulug'bek bor. Ya buni aytasiz aka. Buni ayirdi bu yoq. Otabek bobosidan 1 ton 100 mingni Qoluvdardan. Xolmirza cho'g'im otdim. Xalqotdan to'yga palvon. Xalqotdan to'yga palvonni oti bilan. Bunisiga berasan, adashib ketdi. Bo'ldimi, oldimi? Pulni berdingizmi? Pulni bering. Ha, chiqqanini yirtinglar. Yeringda menga zot. Bo'ldi, ketdi zot. Nima qo'yiladi? Qo'yilish. Bojasi. Shunday deb aytasiz. Tamam. Ya o'zi yengilroq Qo'yilish bo'ldi, bojasi. Beshik to'ydi ekan. Katta pul emas. Yengilroq ko'klar. Takani tashlash kerak, traktor orqasiga. Birini taylayveradi, birini borib. Taylataymi? Oh, spirish. Bo'la, tashlang. Narx takani mana qismda. Yerga qo'y. Yerdami? Arda Bo'ldi deydi. Qo'yilib to'lash bojasidan 100 ming so'm. Yo'q, boyka palvon yo'q. Asosan G'uzorda o'zini palvonlari. Qo'yilib to'lash bojasidan 100 ming so'm puli bor, hayda olasan. Haydor, qo'yilib to'lash bojasidan 100 ming so'm puli bor.
narki takani traktor orqasiga olib oling, almashtirib taylanaveradi. Yakkala bayrasa. O'ylib to'lash bojasining nomidan 100 ming so'm puli bor. Ashida chiroyli tashlayveringlar, chiroyli bo'lyapman. Yana qo'shing. O'ylib to'lash bojasining nomidan 100 ming so'm puli bor. Shuni ham qo'shib oling. Ustiga tandirchi Muzaffar aka nomidan ham 100 ming so'm puli bor. 200 ming so'm puli bor. Qo'shmaydi. Biz tomosha qilamiz. Qiziqib 200 ming so'm puli bor bu yerda. Haydab olasan. mana yozilmaganlar kim edi aka men? Yozilmagan bering. Muzaffar tandirchidan 100 ming so'm, to'lash bojasidan 100 ming so'm, 200 ming so'm puli bor. Yakka qilib olasan. Pardakasi nomidan ham Pardakasi. Sağırsan at yıkılıyor dursun. Haydi 200 bin so'm puli bor. Yakkala olasan. Yüz ming so'm Muzaffar tandirchi nomidan, qo'yilib to'lash bojasining nomidan 100 ming so'm. Qarorga haramga bormi unda? Qo'yur, qo'yur. Halam qaror. Bo'ldi halol, bo'ldi tashla, bo'ldi halol. Mana bunday qilib ayirish kerak. Akasi buni o'qib olib, ismini bering. Qarang. Yangi takan taylang. Hoji Bo'dan aka. Alamas. Oldin ertu ya, takar almashdim. Takan bu yangi takan haydaysa, yangi takan. Hey, ot kelyapti. 100 ming berdim qarda. 200 ming so'm pulda Sangishkondan bir jahon cho'g'an. Ha? Otasini Karol laqabi bilan yakka qilib ayir. Ana, zotini berib. Taylang bo'ldi. Haydang. 200 ming pul. Ma polvon. Traktor haydang bo'ldi. Haydang, o'zimning nomimdan 150 ming so'm 1 gilam bor. Haydab yetkilarsiz, o'zimning nomimdan 150 ming 1 gilam bor. Qo'ling bilan mashina chiroy-chiroyli ayirib ol. Takala normal, qo'yaverasan, qo'yaverasan. Bo'ldi halol, kel, zoting. Tanishtiring, otni kim berasiz? Xalqotdan sunnat cho'g'an. Kimda ot sunnat? Ostona hojir aka. Kimda? Ostona hojir Beshqashqar. Ostona hojibon Beshqashqasi bilan haqqa halol qo'yadi. Bering aka. Taka yerdami? Siz o'zimga ayirgan ko'rmaysiz. 150 ming, ma polvon. Yerdami taka? To'y egasidan 1 gilam 50 ming so'm puli bor. Yana bilan To'y egasidan 1 gilam 50 ming so'm.
boshqasinlar. Otma shuni men. Oybek oshnasin nomidan bitta masajyor bilan 100 ming so'm ustiga qo'yildi. Yakka qo'lasan. 150 ming bir gilam masaj qiladigan nimasi bor? Qarab chop o'ringlar, zot ko'p. Qo'yaverasan, qo'yaverasan. Bo'ldi hali, tashla bo'ldi. Yo'q, Murodilla ham Afg'oniston polvoni kelgani yo'q. Asosan G'uzorda polvonlari bor. Voy, bostir. To'ygani momasini nomidan 1 gilam 50 ming so'm. To'ygas nomidan 1 gilam 50 ming so'm. Ismat bobosidan 100 ming so'm, 150 ming so'm puli bor. 1 gilam 150 ming so'm puli bor. Yakka qo'lasiz. Yo'q aka, mana zot qo'shib aytordingiz. Ha, aytdim. Bering. Masajlikni bering. To'y egasi nomidan 1 gilam 50 ming so'm, Ismat bobosidan 100 ming so'm, 150 ming so'm yerda. Yakka qo'lasiz. Shu vaqt ko'rintirib. Achkamardan Ollamurod Chog'on. To'lqin Hojibo istasangiz To'lqin Hojibomni bir og'ati bilan yakka qilib ayir. Bering, zotim bering. Aka, masaj qiling. Balodan masaj qiling. Yakka qilasan. 150 ming so'm qo'yilgan. Ot yiqildimi? Sovrin ot yiqilgan bo'lsa haydami? Butaga antayli. Bunisini taylaylar. Bunisini taylaylar, traktordagiga haydaysan. Taylang bo'ldi shunday, taylang. Takan taylab traktor bir orqaga olsangiz zo'r bo'ladi. Ana qo'lingizga Oybekka beringlar, qo'lingizga Oybekka. Yig'il. Haydang. Traktorda haydang. Oybek o'zimda miydi? O'zida bo'lsa ketmaydi. To'y egasi nomidan 50 ming 1 gilam bor. Ismat bobosining nomidan 100 ming so'm puli bor. 150 ming so'm 1 gilam bor. Yakkala bo'lasan. Hayda, takka tortishuvdan. Qo'yaverasan. Qo'yaverasan. Bo'ldi halol, tayla bo'ldi, 70lar bo'ldi. Halol bo'ldi tayla. Takan olov joyga olib ket, traktor. Qassob bunikini bering. Mana olib bering. Nima? Sangishkondan Mirjahon Chog'on to'y egasidan aytilgan 1 gilam 50 ming, Ismat bobosidan aytilgan 100 ming puldi. Yurtga hojini Mustangi bilan halol bo'ladi. 150 ming 1 gilam, boshqa zot bering. Hamza do'stidan ming bir dona so'raysiz. Haydang, traktor haydang bo'ldi. Hamza do'stin nomidan 50 ming so'm bir dona servisi bor.
Boshqa qo'shish kerak, ustiga. Qo'shish kerak. Qo'shish kerak, mana ustiga. Hamza do'stim nomidan 50 ming so'm bir serisi bor. Shuncha topib taxlab turish kerak-da buni. Yakka qo'yalasan. Hamza do'stidan 50 ming so'm bir serisi bor. Taka qoldi. Yakkala olasan. Mirzoxonda shaxsiyatda hamda chiroyli bo'lish kerak. Sunnat ham chiroyli. Bir narsa qo'shak ustiga mana so'yib. Aytiriblar. Rakvatlar tanimayman mana. Hamza do'stidan 50 ming so'm bir serisi bor. Parda bobo deylar bo'ldi. Parda bobosidan 100 ming so'm. Farhod Kamachidan bir dona massajer ekan. Bittalikdan berdim. Tushunasiz. Siz yozolmaysiz. Bitta gilam bering buni sana to'yga. Ustiga olsang bitta. Nima deyapti nima bo'ldi hozir? Mana ustiga bir narsa taylak bu mayda zot turib qoldi-da mana. 50 mingmi? 50 ming qo'shtirib qo'ygan. Mana zotni yozing-da. Bir ton nechta? Hamza do'stidan 50 ming so'm bir serisi bor. Qandar Hojibon nomidanmi? Ustiga Qandahar Hojibon nomidan. Bir tiyun, iki joy namoz. 50 ming yana. 50 ming so'm ustiga. Bo'ldi, hozir shunday ayt. Qandahar Hojibon nomidan bir tiyun, ikkita joy namoz. 50 ming so'm puli bor. Hamza do'stidan 50 ming bir serisi bor. Tamam turingizlar. Hamma aytib. nomidan bir bova tuyun, iki joy namoz 50 ming pul bor. Hayda cho'g'an. Oldirib o'tir. Oldirib. Tamam. Bo'lsa bo'lsa aytgan aytadi. Hayda cho'g'an. O'shayimman, kamman cho'g'an. Voy ketdi. Hayda cho'g'an. Halollab olasan. Hayda cho'g'an. Haydaysan. Hayda yakkalaysan. Haydaysan. Hayda. Hayda. Halol. Bo'ldi halol. To'lqin polvon keng. Yo'q, boyagini qani? Hamza do'sti nomidan 50 ming, bir servis Qandahar Hojibon nomidan bir tuyun, iki joy namoz 50 mingdi. Farqamardan To'lqin polvon. Ot kimniki? Muhammad Alim Buxoro to'g'risi. Muhammad Alim Buxoro to'g'risi bilan ayirdi. Rahmat. Oling, ana. Majid tog'asining nomidan 200 ming so'm puli bor. Takay ko'tarib bermang, nada titradir, bu yoqqa chiqsin. Bo'lmaydi. Haydang. Majid tog'asining nomidan 200 ming so'm puli bor.
Traktörden oqqandan keyin orqasi tagiga bostirib turish kerak-da unda. Bermang, ko'taring. Traktordan beryapti. Majid tog'asining nomidan 200 ming so'm puli bor. Ola traktor bor. Hayda ustiga traktor. Hayda ustiga hayda traktor. Hayda, Majid tog'asining nomidan 200 ming so'm puli bor. Yakka qilib olasan, Majid tog'asidan 200 ming so'm puli bor. Majid tog'asining nomidan 200 ming so'm puli bor. Zot ko'p, bir-birlariga qarab chopaveringlar. Majid tog'asining nomidan 200 ming so'm pul yerda turibdi. Yakka qilib olasan. Marqani. Ama suvda bering. Va bu. Suvda. Suv bering. Yakka qilasan. Majid tog'asidan 200 ming so'm puli bor. Bo'ldi. Qarab haydanglar, zot ko'p. Bir-birlariga qarab chopinglar. Majid tog'asidan 200 ming so'm pul. Nima tatovarlik qilyaptimi? Yakkalaysan, qo'yaverasan. Yakka qilmay olasan. Qo'yaver, cho'zur. Bo'ldi halol. Bo'ldi degandan keyin taylash kerak. Bir chetirib olib sudrab taylayki, kasha bo'lib qoladi. Aslan aytilgan zotni Achkamardan Majid Cho'g'on Feriz Zapchasini Merlin oti bilan. Aka yerdami? Palvonman. To'y egasi nomidan. Aka yerdami? Bir tuya ko'rpa 100 ming so'm puli bor. To'y egasidan bir tuya ko'rpa 100 ming so'm puli bor. Bir-birlariga qarab chopinglar. Zot ko'p. Bemalol yetadi hammalaring. To'y egasidan bir tuya ko'rpa 100 ming so'm puli bor. Ko'tarildi, qo'yaverasan. Tikka bo'lay. Qo'yaverasan.
Yakkalaysan. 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 Bo'ldi, halol ki bo'ldi. Traktor bu yoqqa eding. Bu yoqqa butaga haydasa traktor. Ko'rpa 100 ming so'm pulda Alquvvatdan Shahzod Cho'g'an. Ot kimniki? Yangi ot ekan, hamda makan Tarzani bilan ayt. Oldiroq haydang traktorni, oldiroq. Oldiroq haydang traktorni, narxi bitta bo'lib qoldi. Qo'yavering. Bo'ldi, hali ishonmay qolin. Madamin akadan 100 ming so'm, Safar akadan 50 ming so'm, 150 ming so'm berdi. Sattarg'an esham Madamindan 100 ming so'm, Safar akadan 50 ming so'm, 150 ming so'm berdi. Sovrin, ot yiqildi. Ot yiqildi, tursin ot. Madamindan 100 ming so'm, Safar akadan 50 ming so'm. Qo'yaverasan. Bo'ldi halol, bo'ldi halol. Traktorda ko'rinmay qolyapti-da mana. Oldiroq o'tkaz, haydang oldiroq. Hozir aytilgan zotni Sangishgandan Zavq Cho'g'an, Chaqardan Farhod aka sharrasi bilan olib kelaman. Katta zot aytaman, traktorda aytang. Quduqdan Eshmurat bobosining nomidan 500 ming so'm puli bor. Eshmurat bobosining nomidan 500 ming so'm puli bor. Qo'y bolam bobosining nomidan 500 ming so'm puli bor. Amash Qalimni Hasanboy degan bo'lsangiz mana kelayapsiz. Yakkalaysan. 500 ming so'm puli bor Eshmurat bobosining nomidan. Eshmurat bobosining nomidan 500 ming so'm puli bor. Ulug'bek yakka. Mahmud bo'g'ib bitta turib. Eshmurat bobosining nomidan 500 ming so'm puli bor. Bobosining nomidan, Eshmurat bobosining nomidan, Quduqlik bobosining nomidan 500 ming so'm puli bor. Yakka olasan. Yakka qilib ayira olasan. Eshmurat bobosining nomidan 500 ming so'm puli bor. Yakka qilasan, qo'yaver.
Qo'yaver. Aka joyida. 500 ming so'm puli bor. O'sha Otabeyni nomidan Eshmurat bobosining nomidan, Quduqlik Eshmurat bobosining nomidan 500 ming so'm puli bor. O'zim yonimda turibdi, yakka qilmasa berma deyapti. Yakka qilasan. Haqa bo'lmasa bermayman. Yakka qilasan. Bobosi yonimda turib, yakka qilmasa bermaysan deyapti. Ko'rsatib yakka qilib ayira olasan. Eshmurat bobosidan Quduqlik Eshmurat 500 ming so'm puli bor. Haydaverasan. Ko'rinmay qoldi endi pastaki baka, ko'rinmay qoldi bizga. Baxtiyor aka qarang, ko'rinmay qoldi bizga. Agar tushgan bo'lsa, izi sovrin, butakaga ayda. Butakaga tushgan bo'lsa, izi sovrin. Bu juda mehnatli. O'zim dipga bir soat chopaman. Aka ko'rganmi? Pastaki bakaga menimda chopib qol, ko'rinmadi. Ha, ko'ryapman. Aytaymi? Haydi. Ko'tarilgan. Butakaga olat. Yerga taylab qo'yinglar yerga. Haydi, bostir. Eshmurat bobosining nomidan 500 ming so'm puli bor. Yakka ayirib olasan. Halalla bayir o'zim chaqirib beraman zotingni. Quduqlik Eshmurat bobosining nomidan 500 ming so'm puli bor. Nima bo'ldi? Ko'rinmay qoldi. Nima bo'ldi? Baxtiyor, ko'rinmay qoldi. Yetadi. Hakkı. Ömür tuzluza taylar. Eshmurat bobosidan 500 ming so'm puldi. Alqotdan Umid Cho'g'on. Ravshan banki. Qo'lni och. Mana yigit qo'lni oching, mana yigit. Tursun bo'lsin. Hamdan bu ayting. Hayda. To'y egasidan 1 gilam 50 ming so'm. Pardakan nomidan traktor orqasida yurtdagi 100 ming so'm puli bor. 150 ming so'm 1 gilam bor. Haydab yakka bo'lasan. Pardakan nomidan 100 ming so'm, to'y egasidan 1 gilam 50 ming so'm. Yakka qilib ayira olasan. Qo'yavering. Bo'ldi xolos, tayla bo'ldi, tayla. To'y egasidan 1 gilam 50 ming so'm, pardakadan 100 ming, 150 ming 1 gilamda. Ferizabchasini oti bilan. Merlin oti bilan. Bu yigitni bering polvon. Hozir nechi pul? 100 mingmi? Traktor bosh taka bormi? Taka bunday anaqa. 50 ming bering bo'ldi. Berdim. Yo'q, 50 mingga yo'q, 100 mingini bering.
Dumuni beringlar, dumuni. Dumuni beringlar, dumuni. Dumuni bering o'tiradi. Aka bormi? Bo'ldi, ko'rinmaydi bu yoqqa. Mana o'ziga ham tushmay qoladi. Hayday, to'y egasidan. Hakan taylangan. Ey, intilmay turinglar-da, iltimos endi. Intilmay tur, zot aytguncha. Traktorda haydang, traktorda. Hayday, to'y egasidan bir tuya ko'rpa 100 ming so'm puli bor. Nima tashlamadingiz ey taka? Iskandar tog'asi ustiga 100 ming so'm puli bor. 200 ming so'm bir tuya ko'rpasi bor. Iskandar tog'asidan 100 ming so'm, to'y egasidan tuya ko'rpa 100 ming so'm, 200 ming so'm bir tuya ko'rpasi bor. Yakka qilib olasan. 200 ming so'm bir tuya ko'rpasi bor. To'y egasidan bir tuya ko'rpa 100 ming, Iskandar tog'asidan 100 ming so'm puli bor. Olyapti. Akkana qilib hayda tuyanda. Traktor borga olatda, xizmat ko'rsatish kerak. Yo'q, otchisi, strip odamlar. Endi aka sigaret nima qilsin ham sigaret? Yakka qilib ayirib olasan. 200 ming so'm bir tuya ko'rpasi bor. Iskandar tog'asidan 100 ming so'm, to'y egasidan tuya ko'rpa 100 ming, 200 ming tuya ko'rpasi bor. Yakka qilib olasan. Yakkalab ayirib olasan. Qo'yaverasan, qo'yaver. Ko'rib turibman, qo'yaver. Qo'yaver. Qo'yaverasan. Aka surdoda ketyapti, qo'yaver. Yakka qilib olasan. Hayda, qo'yaver. Otini urvaringlar otini. Qo'yaver. Urvar otini mehnat qildi. Qo'yaver. Yakka qilib ayirib olasan. Yakka qilib ayirib olasan. 200 ming bir tuya ko'rpasi bor. 200 ming so'm pul, bir tuya ko'rpasi bor. Yakkala olasan. 200 ming so'm tuya ko'rpasi bor. Qo'yaverasan. Nima bola taka og'irliqqa otlarning yurmay qoldi-ku. Qo'yaverasan. Bo'ldi halol, to'yla bo'ldi. Bo'ldi halol. Tuya ko'rpa 100 ming, Iskandar tog'asidan 100 ming so'm, 200 ming so'm bir tuya ko'rpani. Bu yerdan. Davron Chovan. Doniyor Komil Tovan dengizi bilan halollagan. Mana taka erdami? Kaspidan armiyskiy birim
Quroldosh do'sti nomidan 100 ming 1 ton, Sayfi do'stidan 150 ming so'm. Quroldosh do'stlarning nomidan 300 ming so'm. Jami bo'ldi hali. Hozirgi quroldoshlar do'stlar nomidan 100 ming, Sayfi do'sti nomidan 150 ming so'm puldi. 1 tonni. Asqarxon Eshonboy o'g'li Akbarxon Eshonboy qarorli bayon. Mustaqani Changishgandan Muzaffar aka qaror oti bilan. 250 pul berdi. Taka yerdami? Quroldosh do'stlaring nomidan 300 ming so'm puli bor. Buni 250 ga berib yuboring. Aytilmay qoldi. Quroldosh do'stlar nomidan 300 ming so'm pul. Quroldosh do'stlari nomidan 300 ming so'm puli bor. O'zim berib qo'yaman. Bo'lazar aka quroldosh do'stlarining nomidan 300 ming so'm puli bor. Yakkalaysan, o'zing ko'rsatasan, yakkalaysan, ko'rsatasan. Akka so'garingga yo'q. Xotni o'zim beraman, pulni o'rnatadi. Yakkalasang beraman. Alanga o'layam deyapti. Haydaysan, 300 ming so'm puli bor. Quroldosh do'stlaring nomidan 300 ming so'm puli bor. Yakkalab olasan. Zot ko'ya bo'lganlar kelishib chiroyli chov olaveringlar. Qanday bo'ldi? Araga menga yakkalaysan. Otim pastda. Otni minib kelib yoqqa. O'zingiz oting o'zingga beraman. Bo'ldi halol, bo'ldi. Menga aytdi bo'lar. Bo'ldi halol. Alqotdan Hojibon nevarasi sunnat choygan 300 ming so'm pulni otib Ostona hojim 5 qashqasi bilan yakkalab oldi. Ular chavag'ana ular. Aka yerdami? Hayda, to'y egasidan bir tuya ko'rpa 100 ming so'm puli bor. Bir tuya ko'rpa 100 ming so'm puli bor. To'y egasidan bir tuya ko'rpa 100 ming so'm puli bor. 300 ming so'm puli. Tanlimi menga tur. Bosh bilan Yakka ko'rpa 100 ming so'm puli bor. Ustiga Bahravodovachini savdo 100 ming so'm, 200 ming so'm bir tuya ko'rpasi bor. Hayda bo'lasiz. Ravshan keldi, yozdim. Bahravodovachini nomidan 100 ming, to'y egasidan bir tuya ko'rpa 100 ming. 200 ming tuya ko'rpasi bor. Yakkalab halollab olasan. Bervardi. Assalomu alaykum. Nima men berib bordim. Tog'a. Mana bu vazin qarang. Piyon nomidan yozdi. Ferizlik qol Ferizlik. Ferizlikni berib. Nima deb berdi? Mana qarang. Yakka qilib chiroyli ayrib oldim. O'zim zot e'lonib beraman.
To'y egasidan bir tuya ko'rpa 100 ming so'm. Bahram Vodovatchining nomidan 100 ming so'm. 200 ming so'm bir tuya ko'rpasi bor. Qo'yaverasan. Bir-birlarga qarab chopaveringlarda nima? Nima taka og'irlik qilyaptimi? To'y egasini o'chiring. Bostir. Yakka qilib olasan. Kelishib biring taylagan vaqting ustiga haydamay tur nima? 200 ming bir tuya ko'rpasi bor. Hey, bot, biz mo'malikni aytavering. O'rtaga chiqing shuni. To'y egasidan bir tuya ko'rpa 100 ming so'm. Bahram Vodovatchidan 100 ming so'm. 200 ming so'm tuya ko'rpasi bor. Nima bo'ldi? Ota qildimi? Sovrin, haydamay tur. Bundan keyin momasini zotini aytaman, katta zot aytaman nasib qilsa. Yozilgan turibdi-da, ko'p ketmasdi. Hozir hamma har tomondan bozori bo'lib qoldi. Nima bo'ldi? Qo'yavering. Yakka qilasan, 200 ming bir tuya ko'rpasi bor. Yakka qilasan, taka Surdovdan. Yakka qilasan. Qo'yaverasan. Yakka qilasan. 200 ming so'm tuya ko'rpasi bor. Yakka qilasan. Nima bo'ldi? Yakka qilasan. Mahkam bu. Qataylar ketdi. Voyveraylar. Jiranotga halol. Jiranot halol bo'l tashla. Hozirgi Bahrom Vodovatchi nomidan 100 ming mikrofonini nasib boshlang. Bir tuya ko'rpa to'yigadan 100 ming, 200 ming bir tuya ko'rpani Yakka Alqotdan Begimboy raqtasi bilan kim? Sharaf, Yakkabodan. Yakkabodan Sharaf bilan yakkilaman. Traktorga, bu yer ko'rinmayapti. 300 ming so'm puli bor. 300 ming bir toni bor. Toshkentlik Feruz Kuyov nomidan 300 ming so'm pul bir toni bor. Toshkentlik Kuyov Feruz Kuyov nomidan bir ton 300 ming so'm puli bor. Yakkila olasan. Yakkalaysan. Qo'yaverasan.
halol, bo'ldi halol. Xeristiyon nomidan 300 ming so'm bir tonda Sangishgandan bir jahon chavog'on Yodgor Kamashin Taysini bilan halollamaydi. Taka yerdami? Yerdami taka? Nomidan 1 ton 200 ming so'm puli bor. Mustakasining nomidan 1 ton 200 ming so'm puli bor. Shapatov Mustakasining nomidan 1 ton 200 ming so'm puli bor. Ikki yuz ming so'm bir toni bor, yakkala olasan. Mana momasini zotiga aytyapti. Bir ton 200 ming so'm puli bor. Bundan keyin qizil tuya aytaman, momasini nomidan qizil tuya. Shu zotdan keyin momasini nomini aytaman. Shafati Mustaqa nomidan 1 ton 200 ming so'm pul yil. Haydab olasan. Mashina kal tushib qolibdi, suyunchisi bor ekan. Rashka vazga onda turibdi. Ustiga Hasan Bo'ron nomidan ham 100 ming so'm puli bor. 300 ming so'm bir toni bor. Halit to'sin ayla, kim bo'lsa suyunchisini bersin, davosini. Bir ton 200 ming so'm Shafati Mustaqa nomidan 100 ming Hasan O'ral aka nomidan jami 300 ming so'm bir toni bor. Üç yüz ming so'm bir toni bor. Yakka qilib ayira olasan. Qo'yaverasan, qo'yaverasan. Bo'ldi halol, bo'ldi. Traktor berra 300 ming bir tonni. O'ral keling. Rasitdan komil bo'lmoq. Ha, Rasitdan komil Chinor. Rasitdan komil bo'lmoq. Chinor. Komil bo'lmoq Chinor 300 ming bir tonna. O'zini ol, aka bir tonna. Senga 250 beraman. Ezmang. Haydi. Foningda. Senga 250 beraman. Nomida Gulsum Mo'man nomidan. Bir bo'xcha, bir qizil tuyasi bor. O'zing tinchlik. Traktorda aydangur. Bir qizil tuya, bir bo'xchasi bor. Momasini nomidan. Oqtoshlik momasini nomidan, Quduqlik Oqtosh quduqdan Gulsum momasini nomidan qizil tuya, bir bo'xchasi bor.
qizingni xotiningni xursand qiladigan zot. Yakkala bo'lasan. Qizil tuya bir bo'xchasi bor. Xotining qulog'iga toq qo'ysa xotinlasirman. Ikkita diyor. Qo'zoqlik Gulsum momasi nomidan bir bo'xcha, bir tilla sirg'asi bor. Qo'zoqlik Gulsum momasini nomidan bir bo'xcha, bir tilla sirg'asi bor. Qo'yasan. Qo'yur, zo'r ketyapti. Qo'yur. Qoldi taka. Qoldi joyida haydaverasan. Yakka qilib ayirib olasan. Joyida taka. Nima bo'ldi pastaki aka? Qoldi-ku. Haydavera shu zotni o'zi. Qo'doqlik Gulsum momasi nomidan bir tilla sirg'im, bir bo'xchasi bor. Ekan o'rtasiga qotdi. Yakkalab, yaqalab ayirib olasan. Mana qotdi. Ot bo'shab qochdi. Yakka qilib ayirib olasan. Yakka qilib ayirib olasan. Yakka qilasan. Bir tilla sirg'i, bir bo'xchasi bor. Qo'yaverasan. Bo'ldi halol. Bo'ldi shuniki bo'ldi. Asini nomidan tayinlangan bir tilla sirg'a, bir bo'xchani Oqtashdan Bo'tacha olgan. Xutondan Muzaffar akan Kuval bilan hatto halol qilib ayirib. O'g'lim yana o'zingga ketdi. Degani ketma, qo'diqdan ket, qo'diqqa ket. Xabar. Meyalar, o'zini senisini yerini otib kelmaydi, boja. Nomidan bir chopan 100 ming so'm puli. Chopan beranda bu. Ha, bir chopan 100 ming so'm. Yerini otib. Ustiga Jabborim Jasurda nomidan 200 ming so'm bo'ladi. 300 ming bir choponi bor. Rossiyaga xizmat qilyapti ekan. Jam 300 ming so'm yerda. Rossiyada ishlayotgan Jasur aka nomidan 200 ming so'm, hammasi nomidan 100 ming so'm. Bir choponi bor. 300 ming bir choponi bor. Mana, boja. Bot gaydi, otdan
Uch yuz ming so'm bir choponi bor. Hayda bolasin. Yakka qilib. Mening chaqasim bor. Nima aytay, Oybek aka otini. Jamol aka otini aytayapti, Shamol. Bir choponi bor. Yakka qilib olasan. Shamol Keldi. Bugun doktor Zo'g'rani yeriklar. U yo'q, Jamol aka yo'q, ukasi kelgan ukasi. Ufli kelgan Jamol 300 ming so'm bir choponi. Jamol ukasi muxi desangiz kelar, muxi desangiz. Boya otni mindiku, umid mindiku. Nima chaqir? Hayda yakkala olasan. 300 ming bir chopon bor. Hammasidan 100 ming so'm. Jasur akasidan 200 ming so'm. Bir choponi bor. Yakkala bayro. Yakkalaysan. Ko'rsatsang beraman balangni. Halolaysan. Yakkalaysan. Haydi yakkala olasan. Qo'yur. Yakkala olasan. 300 ming bir choponi bor. Qanday polvonaga? Qanday chavona endi? Yakkalaysan. Yakkalaysan. Qo'yur. Oldi joy. Shu zotimni o'zi 100 ming bir ton hammasini nomidan, Jasur akasining nomidan 200 ming so'm. 300 ming so'm bir choponi bor. Qo'yaverasan. Mahkam bo'l. Yakkalaysan. Yakkalaysan. Bo'ldi halol tayla. Halol. Nomidan 200 ming so'm Jasur akasining nomidan jami 300 ming bir choponni $300 ming bir choponni Haqqotdan Navruz polvon G'anishir aka chaykasi bilan. G'anishir aka chaykasi bilan Navish Haqqotdan Navish chog'i yakkalar. 300 ming so'm bir choponni beradi. Mana mahkam bu. Hafta qiyarmi bu? Hafta qiyarmi? Ayting ana traktor o'rtaga ayting. 100 ming so'm bir kumush o'ziga bor. Ko'rsatasan, yakkalamasang bermayman. Mo'mani nomidan. O'zimni mo'mani nomidan yakkalaysan. Mendan olasan zotni. Yakkalamasang bermayman. Ko'rsatasan. Balangga qo'ymaysan. Yakkalaysan. Yakkalamasang bermayman.
Yana 50 ming so'm yonimdan qo'ydim. Bos gazini. Voy voy joning bor. Bos. Yana qo'sh, yana qo'sh. 150 ming bir kumush uzuk aytildi, bir bo'xcha. Momasini Rana momasini nomidan yakkalaysan. Yakkalasang bermayman. Yakkalamasang bermayman. Yakkalaysan, yakkalaysan. Yakkalaysan. Yakkalaysan chavagan, yakkalaysan. Qo'ymaysan. Otangga rahmat. Halol. Halol. Bo'xcha bitta kumush uzuk 150 ming so'm puldi. Rana momasini nomidan bir bo'xcha, bir kumush uzuk 150 ming so'm puldi. Sanishgandan Zohidjon o'zini juvon dorsi bilan hatto halol qilgan. Ko'rsat yetkilab olasan. Ibod tog'asining nomidan 500 ming so'm puli bor. Xudodan Ibod tog'asining nomidan 500 ming so'm puli bor. Ket, chekkaga berma. Momasini nomini oldingmi? Tog'alarining nomini ol. Yakkalaysan. Bota yenke. Ipga soma, ipga sosang bermayman. Yakkalaysan. Yakkalab ayirib olasan. Ibod tog'asining nomidan 500 ming so'm puli bor. Ibod tog'asining nomidan 500 ming so'm puli bor. Yonimda turibdi, chiroylab ayirib olsin deb. $500 ming so'm puli bor. Menga qara, Aysha Sumoy, beri bo'ldi. Beri bo'ldi. Yo'q. Etti sprezim yana bitta keladi. Etti. So'yir keladi sprezim bilan. 500 ming so'm Ibod tog'asining nomidan aytilgan. Bu yigitdan pul o'ynab topgan yo'q, azob bilan topgan. Soyma-soy qirma-qir yurgan bozorlar. Ayog'idan yaq o'tib. Pulni o'ynab topgan yo'q, balanga bilan. Bu Surxondaryo vodining bozoridan topgan. Yakkalaysan. Ko'rsatasan, ko'rsatmasang bermayman. Avvaljon yengay avaz, noming chilayapti avaz. Qo'yaverasan, yakkalaysan. Ibod tog'asining nomidan 500 ming so'm pul Surdovda ketyapti. Yakkalab ayirib olasan. Rakam joyida. Mehnat qilasin deb, mehnat topganman deb. Ibod tog'asining nomidan 500 ming so'm puli bor. Qo'diqdan Ibod tog'asining nomidan 500 ming so'm puli bor.
Mahkammi, mahkammi. Quduqdan Ibod tog'asining nomidan 500 ming so'm puli bor. Rahmat. Vakol, bosh vakol. Bosh bo'ladi Ismoillar. Yakka qilib ayirib olasan. Bosh vakol. Ayirib olasan. Ayradi hozir. Quduqdan Ibod tog'asining nomidan 500 ming puli bor. Ibod tog'asining nomidan 500 ming so'm puli bor. Bitta telefon yo'qolibdi, suyunchisi bor ekan. Bitta qo'y beraman deyapti, qancha nasib bersin. İçinde rossiyskiy nomeri bor ekan, suyunchisiga bir qo'y beraman deyapti. Qo'yavering. Bitta gilam qo'y. Yakka qilasan. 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 Yakkalaysan. Ko'rsatib ayirib olasan. Axtarak agar tushgan bo'lsa, mana qaytarib yo'q taylaymiz agar. Taka qolgan bo'lsa. Agar taka qolgan bo'lsa, bu yoq qaytamiz, sovrin bilan. Ko'tarilgan bo'lsa haydaversin, yakka qilasan. Yakka qilasan. Yakka qilasan. Yakka qilasan. Bo'ldi halol, bo'ldi halol. Qanchadan aytilgan 500 ming so'm pulda. Yasham muammoti bilan qo'yirmasin yangi, ha? Kasbidan pulshitni keladi o'zi. Pulni sani men sotmoqqa. qancha to'g'risi bilan Bitta gilam olibga, bitta gilam. Tezga. Bitta gilam olibga. Kelaman. Kesimda to'g'ran bitta gilam olibga. Elan ayting. Kasbi Qoratepadan Jamol polvon. Kasbi Qoratepadan Jamol polvon 500 ming so'm pul deysan muammotni hatto qo'yirmovdigan ko'rdingmi? To'xta, men aytdim. Boy bo'lsin. Men ham bitta zot isham bo'lgan, beray dedim. Halolsizni ko'rsatib oldim. Qodirni nomidan 100 ming so'm, jami 300 ming so'm puli bor. Bitta ko'rpasi ham bor ekan. Narvoy Hojiboy nomidan 200 ming so'm. Sardor Mudirni nomidan 100 ming so'm. 300 ming so'm bir ko'rpasi bor. Kaç 100 ming so'm puli bor. Ha, taka yiqildi. Buni ot yiqildimi? Sovrinni haydamaydi. Chiqdimi?
Hayda. Naroy Hojibodan 200 ming so'm, Sardor Motordan 100 ming, 300 ming bir ko'rpasi bor. Naroy Hojibodan nomidan 200 ming so'm, o'g'li Sardor nomidan 100 ming so'm, 300 ming so'm bir ko'rpasi bor. Avachog'il haydang, legata bor sizga, haydang. Ishti qiling. Avachog'il ishti qilavering, legata bor. To'lqinchog'il sizga ham legata bor, ishingizni qilavering davay, haydang. Naroy Hojibodan 200 ming so'm, Sardor Motordan 100 ming so'm bir ko'rpasi, 300 ming so'm bir ko'rpasi. Kakan ol. Borama qizimmi bu? Mashinaga qilib, bizga jo'natib qo'yursiz. Bordi, mashina. Naroy Hojibodan 200 ming so'm, Sardor Motordan 100 ming, 300 ming bir ko'rpasi bor. Yakka qilasan, qo'yaverasan, qo'yaver. Bo'ldi, halol payla. Joyingiz zoti topdi. Hozirgi Naroy Hojibodan aytilgan 200 ming, Sardor Motordan aytilgan 100 ming, 300 ming bir ana tugunda sanodan Sangishkondan Zohid Chavog'on o'zini yo'g'on to'roti bilan hatto halol qiladi. Quduqdan Mo'g'u palvon bir kelib ket meni oldimga. Traktor haydang bo'ldi. Bostiringlar. Bog'toshdan tog'alar nomidan, Farruh tog'asidan 100 ming so'm, G'ofur tog'asidan 50 ming so'm, Davron tog'asidan 50 ming, jami 200 ming puli bor edi. Alqulub Karim tog'asining nomidan ham 300 ming so'm, jami 500 ming so'm puli bor. Yakka qilib olasan. Tog'alar nomidan 500 ming so'm puli bor. Yakkalab olasan. Qo'yavering. Yakkalaysan. Bo'ldi halol, tayla bo'l. Oqtosh tog'alar nomidan aytilgan Farruh tog'asidan 100 ming, G'ofur tog'asidan 50 ming, Davron tog'asidan 50 ming. Karim tog'asi jam 500 ming puldi. Halqavatdan Sunnat Chavog'on, Halqavatda Husan Hojiboni o'g'loni. Husan Hojiboni o'g'loni bilan hatto halol qiladi. Ya'ni ikki hamshirlar mana shu Alisher Mirsakan, prokurordan. Ya'ni ikki hamshirlarmi shunda? 250 ming so'm puli bor. Mannonni sinfdoshlar nomidan 250 ming so'm zoti bor. Mannonni sinfdoshlar nomidan 250 ming so'm.
To'y balan nomidan otasini nomidan. Hattor bolasini nomidan ustiga 1 ton 100 ming so'm. Ne'mat aka nomidan yana 50 ming so'm qo'shamiz. Jami 400 ming so'm 1 toni bor. Daftarga yozma bu. Yerda 400 ming so'm puling bor. 1 ton 400 ming so'm puli bor. Yakkala olasan. Daftarga yozma. Aka, g'irillashma deydi ularga. G'irillashma deydi. G'irillashmanglar. G'irillashma. G'irillashma, sunnat to'xtab. Chavagan, janjal qilsang omin qilaman. Yashanma bilan ayting. G'irillashma. Ular to'xtab zot qo'yilmaydi. Ular to'xtab bordi, omin. 400 ming so'm 1 toni bor. Yakkala olasan. Bo'ldi halol, bo'ldi. Bo'ldi halol. Otangga rahmat. Chiroyli bayram oldim. Mendan sinfdoshlar nomidan 250 ming so'm. Sattor bobo nomidan 1 ton 100 ming. Ne'mat bobosidan 50 ming so'm. Jami 400 ming 1 tonda. Dehqonobod Xoludovdan Akmal. Dehqonobod Xoludovdan Akmal Cho'g'an. Oqtashdan Nazirlabon Burnachi bilan. Oqtashdan Nazirlabon Burnachi bilan halollamaydi. Akmal, zaparam bormi? 400 ming. Xayr bo'libdi. O'zinimi? Yakka bor. Hayda. Parda bolasini nomidan 100 ming so'm. Arqat Kamachin nomidan samasol. Bir dona masaj qiladigan nimasi bor ekan. Kuyovim nomidan bir cho'pon 100 ming ustiga. Jami 200 ming so'm bir masaj qiladi. Qala yaxshi. Masaj qil. 200 ming so'm bir masaj. Uskunasi bor ekan. Yakkala olasan 200 ming so'm puli bor. Ha, sunnat. 200 ming so'm puli bor. Yo'ldan qaragan kaytani qolgansa, Nech pul bo'lsan? yo'ldan qaragan kaytani. Parda bilan salib soldan 200 ming qo'shing. Parda bilan salmagan savdan yana 200 ming. Yo'lovchilar nomidan 400 ming so'm puli bor. Ustiga yana 70 ming so'm. Qarjo bo'lsin nomidan ekan. 470 ming so'm. Bir masalaga nimasi bor? Va javli. Makka bilan ko'rsatib olasan. Nazir aka, 20 metr ko'rsatding, ya vadoatchilar. Yakkalaysan, chiroyli olsang 500 ming qilib beradi ol. 500 ming so'm puli bor. Yakkala olasan. Yakkala olasan. Vadoatchilar yo'l berib topganda yengil des ketyapti. Yakkala olasan. Ha, qara qara. Nima bo'ldi? Ot yiqildimi? Ot yiqil savrindi. Savrin, ot tursin ey. Mandan qo'ying bekka, zotda aytamiz ekan, mandan. 500 ming so'm puli bor. Sang'at qayda sang'at? Beş ming so'm puli bor. Sunnat qo'ying, sunnati. Qo'ying, sunnati. Olingi ko'tarib qo'ying. Qanchani o'ylayapsan? Yakka qilasan. Ha, sunnat qo'ying. Yakka qilasan. Yakka qilasan. Yakka qilasan. Yakka bo'ldi halol, bo'ldi. Kim bo'lsang ham bo'ldi shuni qilib. Sayfijon qayerga? Gachchi sayfi. Oting bilan kelmadim, oting bilan. Avaz qayerga? Avaz. Balangoli avaz beradim bir ketga. Sayfi gachchi bekka. Avazjon bekka, avaz. Sherbonovni Sayfijon bekka.
500 ming pulni Kichikdan Quvonch Jog'in Kichikdan Panji doktor Qaldirg'achi bilan halollagan. 500 ming to'g'ri. To'y balani otasining nomidan bir takasi bor. Ular yerga qo'ymasang aytmayman. Aytmay turing, ko'tarib turibdi. Takani yerga qo'ysang aytaman. Yergami? To'y balani otasining nomidan bir sarkasi bor. Bir to'ni bor. Bir gilami bor. Ko'rsatib halol olasan. Otabey mo'azin nomidan yana 50 ming puli bor ustiga. Ko'rsatib yakkalaysan. Ko'rsatasan. Navoiy rais nomidan 50 ming puli bor. Ustiga yana 40 ming puli bor. 240 milyon. Bir sarka. 100 ming so'm pul. Yana 140 ming, 140 ming. 240 ming. Kelar beraman aytdim. Otasining nomidan bir uloq bir to'y 150 ming pul bor. Orqamdan sayfi gazetini yuz oti bilan Orqamdan sayfakan yulduz oti bilan Savoqadan sayfirayı. sayfaka o'z hatto olmaydi. Mana. Bundan aka. To'y balani otasining nomidan bir uloq ha 150 ming so'm puli bor. Bana sarka koyun. Ana çakım. Otilib shukur bu oti bu yoqqa bir kelib ketsin. Ovoz kelib kel. Ovoz oldi, kim oldi-da? Kim oldi? Hoca. Hayra kakara, akki, hani kakara, akki. Ora adatını minip kedik. Hani kakara. Ora adatını minip kedik. Ora adatını minip kedik. O'zi bu ora. Akki, mani kakara. Siz davush bering bo'ldi, ora o'zingga. Haydi, yakka qilasan. Akira. Oranga yakka qilasan. Qara. Yakka qilasan. Ko'rinmay qoldi. Qoldi joyiga taka. Taka joyiga qoldi. Hozircha aytilgan. Hozircha aytilgan bir uloq 150 ming so'm pulni Gulshandan Samar raisni yodgor bilan xafa olaman. Hozir. Yarg'inchidan to'lqincha olgan. Yenkaymay tur. Yig'ilsin. Baş pastda traktor bilan xizmat qilayotgan Boyar Maksin nomidan 200 ming bir padarkasi bor. 50 ming nomdan qo'shib 250 ming. Ustiga Sobir aka hisobidan 50 ming so'm, jami 250 ming so'm. Bir padarkasi bor. Yakkalar ayirib olasan. Eshonboyjon, Sattorxon Eshonboy bu yoqqa bir kelib keting. Yakkala olasan. Yakkala bo'ladi. Malla bo'ladi. Bormay. Boyar bovasining nomidan 200 ming bir padarkasi bor. Sobir aka nomidan 50 ming so'm, 250 ming so'm zoti bor. O'zim qarayman. Otga berdi. Eshonboy,
Hey, navbat. Joyida taka. Yakkala olasan. Yakkala bo'lasan. Yakkala olasan. Yakkalaysan. Haydar, qo'yaverasan, qo'yaver. Bo'ldi, halol tayla bo'l. Bo'ldi, halol. Menga ishon. Bo'ladi shunday. Chavoganlar, birodarlar, shu Bo'g'onazarda ukamizga bir duo qilaylik hammamiz. Shu tadbir bergan Bo'g'onazarga, bekovlarga shu birodarlar quloqsa hamma yana bir duo qilaylik shu insonga. Bo'g'onazarjonning oilalarini hammasini Alloh umrini uzun qilsin, rizqini butun qilsin, ishlarini xudo barakasini bersin. Aqiqa bo'lgan nevarachamni Parvardigor umrini uzun qilsin, rizqini butun qilsin. Kelajakda bir ota-onasi uchun, xalqi uchun o'qimishli, bilimli, aqlli, chiroyli farzandlar bo'lsin. Bo'g'onazarjonni topgani birdek qo'sha to'ylarga ketaversin. Akijonga ham katta rahmat. Meni chiroyli qilib to'yni o'tkazdi. Nasib bo'lsa Bo'g'onazarjon sizni bizga qo'shalab to'ylar beraversin. Topgani to'yga ketaversin. Yuzlarga kirsin, hajlarga borsin. Sizni bizga qo'sha to'y bersin. Hammani Alloh umrini uzun qilsin. Safarda yurgan nevarlarni hammasini safarni bexatar qilsin. Dunyomiz tinch bo'lsin, mo'l-ko'lchilik bo'lsin, ovadanchilik bo'lsin. Xudojon hammani topgan shu Bo'g'onazarjonday yaxshi kunga to'ylarga ketaversin. Hammamiz birov-birimiz bilan to'ylarga chirshaylik. Amin. Allohu akbar. Hozirgi aytilgan 250 ming so'm pulni Qizilchadan Xurshid Chavogan, Kuchdan Jo'rabon super jiron. Kuchdan Jo'rabon super jironi bilan ayirib oldi. Nima aytamiz oxirida? O'zim nomdan hayda shu bilan oxiri hayda. Yana 50 ming so'm. Hali boshqa 50 ming so'm hayda olasan. Yakka qilmasang bermayman aytib qo'yaman, men o'zim keldim. Bo'g'onazar aka, yana 50 ming men nomdan qani boshqa yakka qayrib ayirsin, men borgan. Qo'shdim. Yakkalab olasan hayda. Bo'ldi aka, nima javob beraman buni bariga? Yakkalab ayirasan, yakkalamasang bermayman, o'zim qarab turibman. Nima deylik, ayirsin. Shu bilan nima bo'lgan ketar. Endi aytdi. Qo'shni hoshinizdan traytorda haydab takani yig'ib ol, papa. Qo'shni. Birda yig'ib ol takani, bo'ldi. Hayda, yakkalamasang bermayman, men o'zim qarab o'tiribman. Hayda, 50 ming yana o'zim nomimdan, hayda. Ayirmasang bermayman. Sabir aka nomidan 50 ming so'm yerda turibdi. Oxiri. Hayda. Ana boshqa oxiri. Bo'ldi, shu oxirdan bo'ldi. Bo'ldi mayli. Hayda. Ya boyna berdim-ku boyna, bermadim. To'qatni bursaga bermadim. 50 ming so'm joy, hayda u. Hayda, irillamay hayda. Meni o'zim qarab turibman. Chavoxon hammang yaxshi taniysan meni. Mahkam bo'layda. Hayda. Hayda. Bu meni zotim, mahkamlamay deysan. Tog'ay mahkam bo'lasan. Qo'y. Qara ko'tar. Hayda. Hayda ko'tar, hayda. Bo'ldi halol, bu yoqqa to'ychi. To'ychi kim beradi? To'ychi kim? Bo'ldi, xush ko'rdik. Yaxshi
yomon gapirgan bo'lsak uzr so'rayman. To'ychima. Senga halol. Oxirgida ko'ngling ochilmay yuradi bir. Ey yigitlar, endi o'zaro takani beringlar. Arg'inchidan to'lqincha o'g'in. Tarzan. Volqin. Yangi o'tdim, Hamdam akam farzandi bilan halolladi. Allohim hammani to'g'ri etsin, yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin, yuzimiz yorug' bo'lib. O'tdimi? Safarga yana safarlarga. Yo'q, o'tdimi? Alloh akbar. Hammaga rahmat.